100k olsaydı da avtomobiliniz için acayip ve sıfatlı mahsulotlar toplanı. Şimdi siz ikide mahsulotumuzun yani Blackbox DVR video registratörü ve Mejigar firması tomonidan ishlab chiqarilgan signalizatsiya qurilmasini birgalikda 307 000 so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. Malibu Mejigar Koreya davlati tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulot bo'lib, ushbu mahsulot barcha turdagi avtomobillarga muammosiz o'rnatiladi. Zamonaviy ko'rinishdagi ikkita pultga ega. Avtomobilingizning eshiklari yopilmaganligi haqida ogohlantiradi va eng asosiysi avtomobilingizni begona insonlardan himoya qiladi va har xil vaziyatlarda signal ovozini berish orqali sizni ogohlantiradi. Eslatib o'tamiz, qurilma avtomobilni o't oldirish funksiyasiga ega emas. Keyingi mahsulotimiz Blackbox DVR video registratorlari oldi va orqa kameralarga ega mahsulot bo'lib, mahsulotning oldi kamerasi avtomobil harakatini doimiy ravishda yozib boradi va orqa kamerasi esa avtomobilingizni orqaga haydaganingizda orqadagi vaziyatni kuzatib borishingizda va parkovka qilishingizda sizga katta yordam beradi. Har qanday ob-havo sharoitida ishlovchi mahsulotimizda qo'shimcha ovoz yozish funksiyasi va o'zingizga qulay bo'lgan holatda sozlash funksiyalari mavjud. Tungi video olish rejimi tezkor va doimiy xotiraga ega. Ushbu ikkita ajoyib mahsulotlar to'plamini birgalikda 307 000 so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. Pastdagi tugma yoki havola orqali mahsulotimizga hoziroq buyurtma bering. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud.